140-nji hikaya Hazrat-i Umar'ning qarz so'ragani. Hazrat-i Umar roziyallohu anhu mu'minlarning xalifasi. Uning zamonida 1400 shahar fath etilgan. Eronning barcha xazinalari va boyliklari suv kabi Madina yoqqan paytlar. Hazrat-i Umar'ning bola-chaqasi va uy xarajatlariga puli yo'q. Abdurrahmon ibn Avfga xizmatchisini yuboradi va qarzga 100 dirham pul so'raydi. Uyga, oilam, bolalarim uchun ovqat olaman deydi. Abdurrahmon ibn Auf buning hikmatini bilish uchun so'raydi. Yo Amirul Mu'minin, pulni mendan so'raysanmi? Sen xalifasan. Baytul mol, ya'ni davlat xazinasi sening qo'lingda. Bu pulni o'sha yerdan ol, keyin qaytarasan. Nega mendan qarz olmoqchisan? Buning bir hikmati bo'lsa, uni aytib ber, bilib olay deydi. Hazrat Umar Hazrat Abdurrahmon ibn Aufga ushbu javobni beradi. Yo Abdurrahmon, menga zarur bo'lgan qarz pulini sendan olishni istayman. Sababini so'ramoqtasan. Sababi senga qarz bo'lsam, ajalim yetib o'lsam va qarzimni bera olmasam, merosimdan berishim va halollashmoq mumkin bo'ladi. Baytul moldan qarz olsam, shunday bir vaziyatda barcha musulmonlar bilan halollashmoq qiyin bo'ladi. Bunga na boyligim va na olgan savobim chidash beradi dedi. Hazrat Abdurrahmon radhiyallohu anhu shuni bilmoqchi edim dedi. Izoh va o'git: Ey haq yo'lchisi, Islomda bu haqiqiy mezondir. Haq huquq mezoni. Iymoni bor bo'lgan haqdan qo'rqadi. Haqqa hurmat ko'rsatadi. Iymoni bo'lmasa yoki iymoni zaif bo'lsa, haqning qadrini bilmaydi. Bundaylar jahannamda uzoq yonmoqlari kerak bo'ladi. Qullarining, xalqining haqlari ila oxiratga ketgan bu haqlardan qanday qutuladi, qutulib bo'ladimi o'zi? Albatta mumkin emas. Jahannamda yona-yona u haqlar to'lanadi. Jahannamda yonishni xohlamagan odamga birovning haqidan uzoq turish eng to'g'ri yo'ldir.